assalomu alaykum ma'lum bir sabablarga ko'ra to'xtab qolgan topik 2 master class video darsliklarimizni davom ettiramiz bugun sizlar bilan tetkik imtihoni bo'yicha 14 darsimizda tetkining 41 va 42 ikkinchi savollariga qanday javob berish kerakligini qanday yondashish kerakligini birgalikda o'rganamiz avvalambor shart bilan tanishib chiqamiz ya'ni qirq bir va qirq ikkida quyida ma'ruzadir diqqat bilan tinglab savolga javob bering sharti kelyapti Kak ичем ya'ni har biriga ikki baldan berilar ekan titki imtihonida qirq dan boshlab endi beshinchi darajaga tortadigan eshitirishlar qo'yib beriladi deyarli avvalgi shartlar takrorlanadi faqat bu yerdan boshlab endi biroz eshitish mashqimiz avvalggariga qaraganda yanada murakkablashishi mumkin so'zlari grammatikalar biroz murakkabroq keladi um, avvalambor qirq bir va qirq ikki savoldan titga ikki marta qo'yib beriladi mana shu ikki marta qo'yib berish jarayonida qaysi bir savolga birinchi javob berish kerakligini aniqlab oling o'zingiz uchun men avval mana bu savolga javob beraman deb o'zingizga Hmm, maqsad qo'yib oling bir marta eshitganingizda xohlagan biringizga ikkinchisida esa keyingiisiga javob bering albatta tanlashingiz kerak hmm, misol uchun siz bu yerlarni eshitib tushunishda biroz qiynalasiz bunday o'quvchilarimiz esa ikki marta eshitganingizda ham bor diqqatingizni osonroq topadiganingizga qarating misol uchun oson topasizmi yoki sengakni oson topasizmi shu ikkalasidan biriga bor bari diqqatingizni qaratib ikki martada ham birini bajaring va qolgan vaqtingizda endi ikkinchisiga ulgurmadingizku tavakkal javobni belgilab qo'yavering bunday holatlarda eng ko'p yordam beradigan narsa misol uchun qirq birga to'rtni tanladingiz deylik ikki marta eshitib qirq ikkiga ulgurmadingiz unga ham to'rtni belgilab ketavering bilmadim foydasi yo'qmi bormi ko'pincha men shunday qilganman avvallar to'g'riroq hozirgi tavakkal qilmayman avvallar tavakkal qilgan paytimda ikkalasigi bir xil belgilab ketardim ho'p avvalambor qirq birinchi savol bilan tanishib chiqib olaylik tirin va ko'rishib sharti keladi ya'ni eshitgan mazmuningiz bilan mosini tanlang sharti kelyapti bu yerda eshitish mashqini eshitib uni mazmuniga to'g'ri kelgan javobni topsangiz bo'ldi eshitish mashqida shart o'qib eshitilayotganda siz darhol javoblarga qarangda javobni bir marotabadan ortiq takrorlanayotgan so'zlarga e'tibor qaratib turing keyin ha eshitish mashqimiz shu haqida bo'lar ekanda de, degan tayyorgarlik bilan miyangiz shu so'zga oid shu mavzuga oid narsalarni bir qur yodida takrorlab chiqadi bu esa javobni topishingizda katta yordam tegib qoladi ish harakatlarni zamoniga e'tibor bering o'tgan zamonda qilingan ishni hozir qilinyapti yoki hozir qilinayotgan ishni kelajakda qilinadi kelajakni endi rejalashtirayotgan ishlarni esa allaqachon qilindi degan javoblar keladi javobni sinchiklab qarashga bor sinchiklab ko'zdan kechirib chiqing nega desangiz o'ttizdan uyog'idagi savollarda deyarli hammasi to'g'ridek ko'rinaveradi faqat arzimagan bitta kichkina qismini deb xato bo'ladi mana shu narsalarga diqqatli bo'linglar bundan tashqari eshitish mashqini eshitish bilan birgalikda quloqlarimiz titkida bo'ladi ko'zlarimiz esa javob varaqasida bo'lib diqqatni javob varaqasiga qaratib turing va eshitish bilan birgalikda ha mana bu sababga ko'ra bu noto'g'ri bu javob chiqib ketdi ha olmani rangi qizil deydigan bo'lsau bu yerda sariq deb qo'yibdi bir chiqib ketdi deb javoblarning ustiga ek qo'yib chiqing shunda diqqatingiz haligi ek qo'ygan javoblaringizga bo'linmaydida qolgan uchtasiga qaratiladi ya'na ikkiga ham uchga ham ix qo'yibki oxiri ha to'rt to'g'ri ekanda deb javob tanlasangiz bo'ladi qirq ikkida almajin nosil ko'rish ya'ni erkakning asosiy fikriga mosini tanlang sharti ketadi bu yerda endi bu yerda nima qilamiz asosiy fikr o'zi nima edi asosiy fikr eshitish mashqi erkak tarafidan o'qib eshitilsa erkakni ayol tarafidan eshitililsa o'qib eshitilsa esa ayolning boshqalar ya'ni o'z tinglovchilariga nisbatan nimani yetkazmoqchi bo'layapti ularga nimani qulog'iga qu'ymoqchi bo'layotgani to'g'ri javob bo'ladi ikkinchisi ikkinchi maslahatimiz markaziy fikr ko'p holatlarda eshitish mashqini birinchi qismida yoki oxirgi qismida keladigan holatlar ko'p bu nimaga bog'liq misol uchun ba'zi tetkilarda asosiy indallo gapni boshida aytib u uyog'ida uni tushuntirish uchun turli xil misollar keltiriladi ba'zilarda esa gapni sekin uzoqdan olib kelib nimagadir o'xshatib turib va oxirgisida mana bunday mana bunday deb bizga maslahat beradi bunday paytda mana shu gapni uzoq olib kelib oxirgisia gapni indallosini aytayotgan qismi asosiy fikr bo'lib keladi va ko'p holatlarda o'ntadan oltita o'ntadan yettita holatlarda ko'pincha oxirida keladigan holatlar ko'p markaziy fikrda mana bu adashtirib yubormaslik kerak buni ichida eshitish mashqini birgina qismiga to'g'ri keladigan mazmun keladi bunday paytlarda bunga adashib qolmang bu va Ilchi xaning ihoga javob bo'lari lekin asosiy fikrga bo'lmaydi shuning uchun markaziy fikr asosiy fikr ba'zan ko'pchilikka murakkablik qiladi keyin to'g'ri javobni topib olganingizdan so'ng darhol keyingi javobni keyingi savolingiz javoblariga qarab eng ko'p takrorlanayotgan so'zga e'tibor qaratib ha hozir 43 uchda va 44 to'rtda mana bu eshitish mashqini eshitar ekanmanda degan tayyorgarlik bilan eshitish kerak titkida doim titkidan bir qadam oldinda yuribgina muvaffaqiyat kelishi mumkin endi birgalikda yuqorida o'rganganlarimizning asosida amaliy mashq bajarib ko'ramiz birinchi nima qilar edik javoblarning qatorida tez tez takrorlanayotgan so'zlarga e'tibor qaratar edik taraxida daraxida hmm, taqlid qilmoq taqlid qilmoq oid so'zlar kelyapti yana mobal taqlid qilish qobiliyati ya'ni nimanidir takroriy qilish qobiliyati o'rnak olish qobiliyati deyapti yana nimagadir takrorlash o'rnak olish ma'nosiga nisbatan ketyapti yana o'rnak olish taqlid qilish ma'nosida ham tarjima qilsak bo'ladi yana tarahadani yana bir bor ko'rishimiz mumkin mobanhada o'rnak olmoq taqlid qilmoq tarahadi taqlid qilmoq takrorlamoq kabi tarjimalarga ega bo'lgan so'zlarimiz bir, bir mazmunga oid va demak eshitish mashqimiz qandaydir tohak ya'ni harakatlarni takroriy qilishga oid eshitish mashqi ketar ekan ke ya'ni kimnidir ko'rib o'rnak olishga oid eshitish mashqimiz ketar ekan mana shunday fikrlarni yodimizdan bir bor o'tkazgancha keyin eshitish mashqini eshitamiz hmm. keyingi narsa nima edi bir marta eshitganimizda biriga ikkinchisi esa ikkinchi biriga javob qaytarar edik bu o'zingizning ixtiyoringizda agar siz qiynaladigan bo'lsangiz bor diqqatingizni bittasiga qaratib ikkinchisiga tavakkal qilib ko'ring va o'z javoblaringizni videoning ostida yozib qoldiring 다음은 강연입니다. 잘 듣고 물음에 답하십시오. 두번 읽겠습니다. 오늘은 인간의 특성을 형성하는 중요한 요소인 거울세포에 대해서 알아보도록 하겠습니다. 거울세포는 타인의 행동을 보고만 있는데도 마치 자신이 실제 그 행동을 하는 것처럼 반응하게 하는 세포입니다. 예를 들면, 아기가 앞에 있는 사람의 행동을 따라 하는 것도 이 세포 때문입니다. 사실 원숭이들도 거울 세포가 있어서 간단한 행동을 따라 할수 있는데요. 하지만 원숭이와 달리 인간의 거울 세포는 뇌의 여러 부분에 분포하여 서로 체계를 이루고 있어서 인간이 고차원적이고 복잡한 행동을 모방할 수 있도록 도와줍니다. 듣거나 보는 것 같은 간접 체험만으로도 그 경험을 자신의 것으로 습득할 수 있게 되는 겁니다. 즉, 인간이 지식을 축적하고 문화를 세워나갈 수 있게 하는 기재가 바로 이 거울세포라고 할수 있는 거죠. 다시 들으십시오. 오늘은 인간의 특성을 형성하는 중요한 요소인 거울세포에 대해서 알아보도록 하겠습니다. 거울세포는 타인의 행동을 보고만 있는데도 마치 자신이 실제 그 행동을 하는 것처럼 반응하게 하는 세포입니다. 예를 들면, 아기가 앞에 있는 사람의 행동을 따라 하는 것도 이 세포 때문입니다. 사실 원숭이들도 거울 세포가 있어서 간단한 행동을 따라 할수 있는데요. 하지만 원숭이와 달리 인간의 거울 세포는 뇌의 여러 부분에 분포하여 서로 체계를 이루고 있어서 인간이 고차원적이고 복잡한 행동을 모방할 수 있도록 도와줍니다. 듣거나 보는 것 같은 간접 체험만으로도 그 경험을 자신의 것으로 습득할 수 있게 되는 겁니다. 즉 인간이 지식을 축적하고 문화를 세워 나갈 수 있게 하는 기재가 바로 이 거울 세포라고 할수 있는 거죠. 41번. 어, <laughs> 마는했제매답라계 men to'g'ri javoblarni aytishimdan avval videoni shu yerda to'xtatib o'z javoblaringizni videoning ostida yozib qoldiring birozdan so'ng javobingiz qay darajada to'g'ri ekanligini va qayerlarda adashgan bo'lishingiz mumkinligini tekshirib olishingiz mumkin hop endi birgalikda avval eshitish mashqimizning mazmunini birgalikda tarjima qilib olamiz hamma eshitish mashqini erkak tarafidan o'qib eshittirildi 인간의 특성을 형성하는 중요한 요소인 겨울 세포에 대해서 알아보도록 하겠습니다. ya'ni bugün insonning xususiyatlarini shakllantiradigan muhim element oyna hujayrasi haqida o'rganib chiqamiz ya'ni bilib ko'ramiz deyapti 타인의 행동을 행동을 보고만 있는데도 마치 자신이 실제 그 하는 하는 것처럼 반응하게 세포입니다. ya'ni oyna hujayrasi boshqalarning harakatlarini ko'rishning o'zidayoq xuddi o'zi haqiqatu harakatni qilgandek munosabat bildira ol bildiradigan bildira oladigan qiladigan hujayradir deyapti demak odamning odamda bir hujayra bor ekan va u bizni xususiyatlarimizni rivojlantirishda muhim element bo'lib borar ekan uning nomi oyna hujayrasi ekan oyna hujayrasi bu hujayra nima vazifani bajarar ekan boshqalarning harakatini ko'rishning o'zidayoq xuddi o'zi ushbu harakatni qilgandek miyamizda shunday munosabat paydo bo'lar ekan bu narsaga nisbatan hop endi davom etsak ham bo'ladi misol uchun bolakay oldida turgan odamning harakatlarini takrorlash ham taqlid qilish ham bu hujayra tufaylidir ha bolalar ota onasi yoki yonidagilar nima qilsa xuddi shuni takrorlab qiladi-yu, bu narsa ularni miyasida oyna hujayrasi borligi sababli ekan davom etamiz hya'ni aslida hay maymunlarda ham eh? o'ng so'ngi maymun degina maymunlarda ham oyna hujayrasi borligi sababli so sodda oddiy harakatlarni taqlid qila olishardi 응. 하지만 홍승리와 달리 인간의 겨울은 세포는 뇌의 여러 부분에 분포하여 서로 체계를 이루고 있어서 인간이 고차원적이고 복잡한 행동을 모방할 수 있도록 도와줍니다. Yani b r o r a v i s h d a m miyaning turli xil qismlariga tarqalib ya'ni miyaning turli xil qismlarida to'g'roq' taqsimlanib o'zaro tartibga solingan bo'lib tartibga solingan bo'lib odam inson juda murakkab ya'ni nima desam bo'ladi yuqori darajali ko'chavoncho degani yuqori darajali degani yuqori darajali va murakkab harakatlarini taqlid qila oladigan qilib yordam beradi deyapti bu hujayra maymunlarda ham bor ekan odamda ham bor ekan bolalarda ham bor ekan lekin farqi nima ekan insonlar maymundan farqli ravishda işte. bu hujayramiz miyamizning har xil qismlarida teng taqsimlangan ekan hamma yerda bir xilda yaxshi taqsimlanganligi uchun maymunlar sodda harakatlarni takrorlay olishar edi lekin inson yuqori darajali murakkablik darajasidagi de, misol uchun yoga futboldagi turli xil fintlarni takrorlash mumkin ko'rib maymun esa buni qil olmaydi yani murakkab harakatlarni ham ko'rib o'rganib taqlid qilishi mumkin ekan bu odam bilan maymunning oyna hujayrasidagi farq ekan <laughs> ho'p davom etamiz eshitish yoki ko'rishga o'xshab bevosita tajribalar orqali ham bu tajribani o'zinikidek o'rganishi ya'ni egallash sipdiq had degani egallamoq degani xuddi o'zinikidek egallay oladigan bo'lar ekan ya'ni murakkab narsalarni eshitib ko'rgan narsalarni xuddi o'zi qilgandek miya o'ziga egallab o'rganib olar ekan ekanni chiq degani ya'ni deb tarjima qilamiz ya'ni inson bilimni ch chupchoq hadi degani g'amlamoq to'plamoq ma'nolarini beradi ya'ni chiq ya'ni inson bilimni g'amlab to'plab madaniyatni qurib bora oladigan qilib beradigan nimasi mexanizm kija degani mexanizm degani mexanizm ham bu oyna hujayrasi deyish mumkin deyapti ha odam turli xil narsalardan eshitib işte, ko'rib turli xil tajribalarni xuddi o'zinikidek egallab olishi va buni orqasidan ko'plab bilimlarni to'plab madaniyatni qurishi va madaniyatni qurib qurib uni rivojlantirib boradigan mexanizmni asosiy omili bu oyna hujayrasi ekan hmm, demak eshitish mashqimiz bizning bosh miyamizda joylashgan oyna hujayrasi haqida bo'lib u qanday ishlarni olib borishi va yakunda bizning hayotimizga qanday ta'sir etishi haqida ko'rib chiqdik ho'p endi eshitish mashqimizni tarjima qilib olganimizdan so'ng birgalikda qirq birinchi savolni javobini tekshirib chiqamiz eshitgan mazmuningizga mosini tanlash sharti ketyapti birinchisi o'ng sungini po'k chapxan to'ng maymun murakkab harakatlarni takrorlashi mumkin taqlid qilishi mumkin deyapti murakkab harakatmidi yo'g'a maymunlarda ham oyna hujayrasi bor bo'lib oddiy harakatlarni takrorlashlari mumkin deb aytganedi bu yerda esa murakkab deyapti shuning uchun birinchi javobni to'g'ri javoblar qatoridan chiqarib yuboramiz ikkinchisi ajik bolalar oyna hujayrasini hali ega bo'lishmagan deyapti mana bu yerda nima deyilgan edi biroz rangini o'zgartiramiz i misol uchun bolalar oldida turgan odamning harakatlanishini harakatini takrorlashlari ham bu hujayra tufaylidir deyapti demak bolalarda bu hujayra bor ekan shuning uchun ikkinchi javobni chiqarib yuboramiz ho'p odam bevosita boshdan kechirmasa ham tajriba qilmasa ham bilimni egallashi mumkin deyapti ya'ni o'ziga g'amlashib o'ziniki qilib olishi mumkin deyapti hmm, bu javobni ko'rib chiqamiz biroz boshqa rangna ko'raylik yashildi qayerda hmm, ko'rganidi ha mana bu yerda titkona eshitib yoki ko'rishga o'xshash bivosita tajriba bilan ham bu tajribani o'zinikidek o'ziniki qilib egallashi mumkin qila oladigan bo'ladi deyapti hmm, demak bu javobimiz to'g'ri ekan ya'ni aynan mana shu mazmun kelmayotgan bo'lsada kanjobchexon'n ya'ni bevosita bevosita uzr bevosita ya'ni bu nima degani biror bir narsa orqali oddiy misol afrikaga bormasdan afrikani televizor orqali ko'rish ham kanjob chexon bu xuddi televizor orqali u yerga bevosita televizorning vositasida afrikaga boryapti mana shu narsani kanjob chexon deydi endi javob desak ham ya'ni bel yani to'g'ridan to'g'ri boshdan kechirmasa ham deyapti ya'ni to'g'ridan to'g'ri boshdan kechirmasa ham bevosita chi boshdan kechirsa ham televizor orqali kechirsa ham deyapti ya'ni bu kanho bilan chik chopni chianta bilan ikkalasi bir xil mazmuni Yani inson bevosita boshdan kechirmasa ham bilimni egallashi mumkin deyapti bu esa mana bunga to'g'ri keladi javobimiz uchinchisi to'g'ri to'rtinchisi ingan chegso tahyz ye handa hmm, ya'ni odam kitobda o'qiganlarini harakat orqali takrorlagancha tushunadi hmm, bu haqida bizda mazmun yo'q edi harakat bilan takrorlasagina tushunadi degan mazmun bizda umuman ishtirok etmadi deyishimiz mumkin shuning uchun to'rtinchi javobni ham to'g'ri javoblar qatoridan chiqarib yuboramiz to'rt umuman mavjud bo'lmagan ma'lumot hech qayerda kitob o'qish kitob o'qib shu hmm, harakatni takrorlasagina o'rganadi de, tushunadi de degan mazmun kelmagan edi shuning hmm, uchun to'g'ri javob uch bo'lyapti imkon qadar batafsil tushuntirib o'tishga harakat qildim endi keyingi qirq ikkinchi savolimizga o'tamiz ho'p bu yerdaerkakning asosiy fikriga mosini tanlash shart ketyapti erkak shu gaplarning ortidan bizga nima demoqchi bizga nima nasihat qilyapti xuddi shularni topishimiz kerak birinchisiig 능력이 떨어진다. toroimaymun maymun insonga qaraganda taqlid qilish qobiliyati past deyapti bu to'g'ri bu to'g'ri gap lekin bu neona mazmuniga to'g'ri keladi degan qismga to'g'ri lekin butun boshli matnni orqasida maymuni pastroq odamni kuchliroq deb bu narsaga urg'u bermadi shuning uchun bu asosiy fikr olmaydi. bu kichik qism kichik fikr qisman fikr asosiy fikr emas Ikkinchisi, chizigil haksib odam taqlid qilish orqali yangi bilimlarni egallaydi o'rganadi haksib hada o'rganmoq o'qimoq mazmunlarini beradi bu ham to'g'ri odam mm, taqlid qilish orqali mm, yo'q bu mazmunga ham to'g'ri kelmas ekan odam bir narsani albatta tahlid qilib o'rganadi degan narsa yo'q edi to'g'ri odam bir narsani ko'rib eshitib mana bu yerda aytib o'tgan ko'rib eshitib orqali bilvosita tajriba orqali ham bu tajribani o'zinikidek egallab olish mumkin bo'ladi odam bu orqali bilimlarni to'playdi deb aytib o'tildi bu ham to'g'ri javob lekin bu qisman fikr mazmunni bir qismigagina boradigan fikr bo'la oladi shuning uchun buni ham chiqarib yuboramiz odam oyna hujayrasi orqali madaniyatni rivojlantirishi mumkin deyapti aynan mana shu biz qidirayotgan asosiy fikr edi ya'ni bu yigit esh mazmuni juda uzoqdan olib keldida oxirgisida mana shu narsa yakunda bizni madaniyatini rivojlantiradigan rivojlantirib madaniyatni shakllantirib borishimizdagi muhim bir mexanizm bo'lib beradi ya'ni oyni hujayrasi e'tibor chiq ya'ni inson bilimni g'amlab madaniyatni qurib borishshida qurib boradigan qurib boradigan qilishda qurib bora oladigan qiladigan mexanizm to'g'riroq uzr adashib ketdim yani ya'ni inson bilimni g'amlab madaniyatni qurib bora oladigan qiladigan mexanizm bu oyna hujayrasi deyish mumkin deyapti ya'ni gapni uzoqdan olib keldi odamda mana shunday odamni bir hisliyotlari xususiyatlarini rivojlantiradigan bir element bor u bolalakaylarda ko'zga tashlanib turadi bu hatto maymunda ham bor bu insonda mana bunday tarqalgan bo'lib mana bunday ishlarni qilib beradi va bu bizga yakunda nima foydasi bor desa nimaga ekan madaniyatni bilimlarni g'amlab bilimlarni to'plab madaniyatini shakllantirib borishimizda muhim mexanizm bo'lar ekan bu ya'ni oyna hujayrasi ekan gapni sekin uzoqdan olib kelib yakunda markaziy fikrni ifodalayapti tarin ya'ni boshqa odamga taqlid qilayotgan paytda miyamizning ichidagi oyna hujayrasi uh, foydalaniladi ishga tushadi deyapti mm -hmm, bu gap to'g'ri bu ham mazmunga to'g'ri lekin butun boshli bu qisman qisman fikr bir qismigina to'g'ri kela oladi lekin butun boshli eshitish mashqimizni mazmunini to'rt ham ochib berolmaydi shuning uchun to'g'ri javob uch erkakning asosiy fikri odam oyna hujayrasi orqali madaniyatini rivojlantirib borishi mumkin javobi asosiy fikr bo'ladi ho'p ishonaman ko'pchiligini to'g'ri topgan bo'lsalar kerak <laughs> a bugun video darsligimiz orqali sizlar bilan tipki imtihondan tushadigan qirq birinchi va qirq ikkinchi savollar ya'ni beshinchi darajaning birinchi savollari bilan tanishib chiqdik qirq birda eshitgan işte mazmuningizga mosini tanlang sharti kelar ekan mazmunga mos keladigani tanlar ekanmiz ikkinchisi esa erkak yoki ayol misol uchun bu yerda namjn o'rniga ba'zan yoja ham kelib qolishi mumkin erkak yoki ayolning asosiy fikriga mosini tanlar ekanmiz qirq birda ehtiyot bo'ling qisman ma'lum bir qismgagina xato bo'lib qolishi mumkin javoblarni eshitish bilan birgalikda to'g'ri noto'g'riga ajratib keting va sinchiklab javoblarga e'tibor qaratishga harakat qilar ekanmiz siha to'g'ri nonto'g'riga ajratib to'g'ri javobni tanlaymiz qirq ikkida esa asosiy fikrni tanlayotganda qarang beshinchi darajada juda ham ko'p chalg'itadi qarang bir ham ikki ham to'rt ham mazmunga to'g'ri keladi lekin bular mazmunga to'g'ri kelgani bilan asosiy fikr bo'lolmas ekan asosiy fikr eshitish mashqimizning boshi yoki oxirgisida keladi va mana bunday holatlar ham bor keyinchalik balkim ko'rib chiqarmiz bir xil mazmun ikki marta takrorlanadi o'ntadan ortiq usuli bor topishni bugun sizlar bilan bittasini ko'rdik oxirgisida sekin nima hmm, desak bo'ladi odamga nasihat o'qigandek oxirgisida keladigan qismini ko'rib chiqdik ba'zan esa bitta mazmun ikki marta takrorlangan qismlar ham keladi agar nasib qilsa unatilarni ham keyinchalik ko'rib chiqamiz bu yerda esa shu oxirgisida nasihat shaklida kelgan asosiy fikrni topdik shu bilan bugungi darsligimiz o'z yakuniga yetdi video darsligimiz haqida fikr va mulohazalaringiz bo'lsa video ostida yozib qoldiring keyingi darsliklarni tayyorlayotganda albatta inobatga olishga harakat qilamiz bundan tashqari video sizga ma'lum bir darajada foydasi yekgan bo'lsa videoga klass bosib qo'yishni va kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang hammaga rahmat keyingi darslarimizda ko'rishguncha tadil sugasmlilar thank you